sobiq erim uyimga kirgizmayapti Polam otasi bilan katta bo'lishini xohlayman qanday bu tashab ketasiz buni nega boladan voz kechishimiz kerak 800 yuz dollar bersan tinch qo'yamiz degan sen xotining bilan ajrashyapsan Qaynatam shu gapni aytdi bor kedi bola meniki emas dedi nahotki bir mehr yo'q farzandga or qilaman tushunyapsizmi nimadan or qilasiz manga qarang 1000 afsuslar bo'lsin yashamayman menga haqqim bolam haqqini haqqisini olib beringlar siz aralashmang vaqti. erim orqali bizdan pul so'rattirgan yolg'on tug'ib <tuhup> qo'lgan ota onasini gapiga kirmaydiku bu qiz aralashishingiz kerak emas оказывает eringizga ham achinmadim yolg'iz farzandingizga achinmaim bizni jamiyatimizda yetimlar sonini ko'paytirish uchun oila qurilmaydi assalomu As alaykum yangi hayot ijtimoiy siyosiy tok shousi yana efirda sobiq erim uyimga kirgizmayapti biz bugun aynan mana shu mavzuda gaplashamiz assalomu alaykum boshladik bilasizmi oxirgi paytlarda aynan ijtimoiy tarmoqlarda ham qo'ni qo'shni mahalla ko'yda ham mana shu mavzu juda ham dolzarb bo'lib ketyapti bilmadim bunga nima sabab balki insonlarni dunyoqarashi umuman insonlarni oilaga bo'lgan e'tibori yoki umuman er xotin o'zaro mana shunday arzimas narsalarga kelisha olmasligidir lekin ba'zi bir holatlarda ham uchinchi shaxslarni qo'shilishi oilalarni buzilishiga sabab bo'lyapti eng achinarlisi esa aynan mana shunday holatda ko'proq vaziyatlarda aynan kelin jabrdida sifatida qolib ketyapti ya'ni ko'chaga ketishga ya'ni chiqishga majbur bo'lyapti bugun bu qanday holatda biz buni bilish uchun albatta studiyamizga murojaatchimizni taklif etganmiz oilamni tiklay olmayapman iltimos sobiq erimni uyiga olib kirib qo'ying meni degan murojaat bilan chiqqanlar keling ularni hozir studiyaga taklif etsakda va barchasini batafsil o'zlaridan eshitsak marhamat andijon viloyati asaka tumanida istiqomat qiluvchi dehqonova mahliyo bugun studiyamiz mehmonlar kutib olamiz marhamat Mahliyo, assalomu alaykum assalomu alaykum studiyamizni xush <mahiliwa> ko'rdik albatta bilamiz sizni bir nafar farzandingiz bor va siz turmush o'rtog'ingiz ya'ni sobiq turmush o'rtog'ingizni uyiga kirish istagidasiz o'zi nima bo'lgan nima uchun u yerdan chiqib ketgansiz u inson bilan hali hamon aloqangiz bormi zaksingiz bormi Ular haqida gapirib bering oldin men andijon viloyati asaka tumanidanman 2020 yil oktyabr oyida qonuniy nikoh asosida turmushga chiqqanman ikki ming yigirma birinchi yil bitta farzandli bo'ldim bu farzandli bo'lgunimga qadar bir yaxshi yashaganman hech qachon bir bir marta shu erim bilan o'zaro i kelishmovchilik tufayli uyimga sha kunga arazlab ketganman lekin yana erim o'zi olib ketib boshqa qilib yashaganman shu bolam tug'ilishidan oldin shu qaynotam erim orqali bizdan pul so'rattirgan to'rt ming dollar so'rattirgan eriz orqali siz bi siz kimdan sizni oilaniz mendan meni oilamdan sizni dadangiz dadamdan endi er, qaynotam er, er, o'zi so'ramagan shu erim orqali so'rattirgan xo'h so'rattirganda keyin men ota onamga borib aytganman dada mana shunaqa shu to'rt ming dollar pul bersangizu bo'lsa shu erim moshina olib kira qilib shu oilasini terotib boshqa qilar ekan deganman keyin ayam o'zi doktorga olib borgan boshqa qilgan o'zik qog'ozlarda hamma yo'qni ko'rsatgan boshqa qilgan ana shu kuni endi keserva qilib bolam endi tug'ilgan tug'ilgandan keyin endi qaynotam bilan qaynonam bunga qarshi bo'lgan endi shu nimaga qarshi ke tug'ilishiga qarshi bo'lgan qarshi bo'li endi shuni bahona qilib shu pulni bermadingku endi buni mana qilib bizga pul harishlab boshqa qilib bolani endi mana qilib tug'diri tug'ilib oldi boshqa qilib oldi bizga xarishlatding pul sarflatding boshqa qilding dedi borganimdan keyin qaynotam qaysi beti bilan kelib o'tiribdi bizni talabimizni bajarmasdan boshqa qilmasdan hayda deb olti kun menga kun bermagan qaynotam erim orqali ketsin yo'qolsin degan deb degandan keyin oxiri bo'lmasam bo'pti men ham ota onamga borib aytaman mana shunaqa dada pul bermasangiz aya pul bermasangiz meni yashattirishmaydi ekan deyman deb chiqib ketganman chiqib ketganimdan keyin ammalarim boshqalarim endi yarashtirishga boshqa qilishga harakat qildi qilgandan keyin bular yo'q deb unamadi unamasdan bo'pti chiqib yashayversin o'zlari alohida bo'lib chiqib yashasin dedi dedi keyin dadam aytdiki <imitabiliyaki>, bo'pti alohida bo'lib yashaydi mana subsidiya qilib uylar berilyapti boshqalar bo'lyapti shunga bir harakat qilaylik boshqa qilaylik uy chiqib qolar boshqa qilar dedi dedi bo'pti dedimda subsidiyaga uyga harakat qilib arizani topshirdim boshqa qildim menga uy chiqdi chiqqandan keyin ha bo'ldi yarashma yashamaydi boshqa qilmaydi bo'lmasam deyishgandan keyin ilojim yo'q nimaga erim bir nojoya yurmaydi ichmaydi chekmaydi boshqa qilmaydi endi nima aybimiz bitta to'rt ming dollar pul topib bermaganim uchun bitta bolamni yetim qilamanmi boshqa qilamanmi erim uylanmagandan keyin deb sudga ariza berdim bersam uyga olib kirib qo'yishga sud qaror ajrashish uchun berdizmi ajrim uchun uyga uyga olib kirib kelin bo'lib tushgan uyimga olib kirib qo'yish uchun berdim arizani berganimdan keyin sud qaror chiqarib berdi bergandan keyin bular qaynotam men qarordan noroziman uy menikiemas dedi uy meniki emas deb yana o'zi qayta ariza berdi uy shu viloyat prokuraturasida ishlaydigan bitta bo'limni boshlig'i xo'jarov azizbekni nomida ekan ana shuni uyi ekan bergandan keyin yana sud meni nimami qarori kuchda qoldi yo'q baribir kiradi dedi egasini chaqirib beringlar boshqa qilib beringlar desam oxiri rais telefon orqali gaplashib xo'jarov azizbek bilan mana shunaqa sizni uyizga mana shunaqa bo'lyapti ekan deganda de, telefon orqali gaplashganda e, ishda işte, mensiz qonuniy ko'rib qo'yishini so'ragan so'ragandan keyin sud qaror chiqargan bular yana norozi bo'lib turib viloyatga berishdi apellyatsiyaga bergandan keyin ana shu kuchda qoldi qolgandan keyin qaynotam sud qaror o'qib boshqa bo'lib biz ko'chaga chiqib ketayotganimizda ha endi dedi sud qaror chiqardi bitta bolani ko'rib oldim uyga egalik qilib o'tiraman deyapsanmi sen uyga kirasan ekan men seni javobingni berdirib yuboraman dedi azizbek qarindoshmi sizni eringizga u nima qayerdan paydo bo'lib qolgan qanaqa qilib birovni uyiga sizni kelin qilib yoki qaynona qaynotangiz umr yo'ldoshingiz ham ijarada yashashganmi bir umr yo'q qayn qaynotamni o'zini asli uy joylari bor hamma yo'g'i bor endi meni eshitishim bo'yicha shu azizbek bilan qay qaynakam rahmonov xatambek ikkalasi oshna bo'lishgan shu uyni zalogga qo'yishib turib kredit olishgan olib ikki yil u xatam akam to'laydi ikki yil azizbek to'laydimi endi kelishib kredit o xullas aslida bu uy ularniki o'zi o'zi aslida ularniki endi oxiri şu... sud qarori nima bo'ldi olib kirib qo'ydi chiqarib berdi chiqarib bergandan keyin uyga kirsam pollari yo'q menga urush janjallar qilishdi boshqa qildi ma'muriyga yozish berdi chiqdi boshqa bo'ldi endi yana meni olib kirib qo'y bu uyga desam mib meni olib kirib qo'yishni xohlamadi nimaga desam uyda birovni nomiga yana o'tkazib yuboribdi men azizbek borib mana shunaqa desam bor dedi endi qo'lingdan kelganini qil meni qaytib oldimga muammo qilib kelmagin bitta savol tug'ilyaptida hamma yerda qaynotam qaynotam hal qildi qaynotam uydan chiqarib yubordi qaynotam o'sha kesir кесорово yo'li bilan bo'ladigan operatsiyaga norozi bo'ldi qaynotam javobimni berdirib yubordi eringiz bormi o'zi erim bor bormi bor nima ish qiladi eringiz erim shu akasini bitta tadbirkorlik payneti bor. tadbirkormi eringiz yo'q paynet akasiniki tadbirkorlik u yerda o'zi ashu bo'g'altir bo'lib sevib turmushga chiqqanmisizbilib sovchi Eringizdan hech gaplashib turasizmi o'zi o'zini fikri bormi eringizni yo'q o'zini fikri yo'q mani 9 yoshli qizim mana buni xohlayapman oyijon mana buni kiyaman mana buni yeyman deydi eringizni o'zini xohish istagi yo'qmi uzru kechirasiz kamida man tengi bo'lishim kerak u odam u уже сформированный farzandi bor o'zini oilasi bor to'g'rimi shuncha harakat qilayotgan ayoli bor yoki orangizda bir jiddiy muammo bo'lganmi shu darajada y hech qanaqangi bir oramda bir jiddiy muammo bo'lib boshqa bo'lib bir birga urishib boshqa qilgan joyimiz yo'q ho'p endi o'sha shuncha sizni xo'rlagan uyga o'sha joyga nima uchun kirishni istayapsiz shuni ayting maqsadingizni ayting bolam otasi bilan katta bo'lishini xohlayman bolangizdan xabar olyaptimi yo'q ikki yoshga ki kirdi farzand xabar olmayapti to'g'rimi albatta biz ikkinchi tomonni eshitishni juda ham istagan bo'lardik ikkinchi tomon nima der ekan yani, rostmi bu gaplar degan yani, savol tug'ilyapti studiyamizda qayni akangiz tashrif buyurganlar keling ularni hozir chaqiramiz studiyaga va ulardan eshitamiz marhamat asalom <laughs> alaykum xush ko'rdik studiamizda assalomu alaykum keliningizni hozir eshitdingiz o'zingiz ham o'tirib gaplarini bu qiz kelin bo'lib tushdi tushovdi keyin homilador bo'lib ketdi keturdi keyin u ukam endi kap katta bola boradi kelaveradi bu qiz boradi kelaveradi uni ustuvoshi bor erga <laughs> <laughs> qarash kerakmi nima sabab menga qaramaydi uyda nima sababdan ketadi bilmayman ketib qolaveradi o'zi o'zida o'zi ketradi sababdan bir sabab. Endi nimaga ketasiz qaramaypsizmi desa ha men yaxshinaqaman deydi ketib homilador bo'lib ketdi ketgandan keyin ukam aytdiki aka dedi ha desam bu qiz dedi nima dedi homilado nimasin dedi hali bolani vaqti bo'lmabdi dedi kestirib olaman deyapti dedi aka dedi doktorga borib keldim dedi bu qiz dedi o'zi tug'adi deyapti dedi shunday dedi kestirib olaman deyapti dedi dediendi uka men hayot ularki dedim endi bunas deb aralahmaman men dedim endi dedimdesam keyin bu ukam tushib keyin aytgan ekan yo'q men kestirib bo'pti ukam aytdi kestirib ol bir bola birnarsa bo'lsa o'zinglar javob berasizlar debdi degan ekan ha bo'pti o'zimiz javob beramizmi shunaqa deb kestirib olishibdi keyin ana shundan keyin keyin mojaro chiqib ketdi bu qiz ana shundan mojaro chiqib keyin ketdi ketgandan keyin endi bizni e, bolasi yigirma kunlik bo'lganda shunday tashlab chiqib ketdi menga kerak emas bola menga e, dei keyiey hoy ishoning ishonmayg man tepada ollo turib uch kun uxlayapmandeb yaxshi ishni işte işte. eshitib e b nahotki yigirma kunlik jijjini tashlab chiqib ketadi de uchinchi kun to'rtinchi kuni keyin bular mahalla komitetimizga kelibdi kelib mana sbhunaqa bersin bolani degandan keyin e, ha bolani tashlab ketdi ha ona yigirma kunlik jijini tashlab ketdingiz ha um, nimasiga onasiga aytdi onasi ha bir marta bir o'ylamadinizmi bu bola yigirma kunlik jijini qanday bu tashlab ketasiz buni bero bolani olib ketdi ketdi keyin orada bir nima bo'ldi shu bilan Şumbiren... bular so'lib yashashmadi yamoda ha bo'pti yashamasin yashama dei aka dedi yashan qaynota qudalaridan e, to'rt ming dollar pul so'ratgan va aynan mana shu to'rt ming dollar bermaganligi tufayli endilikda bularni oraligiga sovuqchilik tushgan va aynan janjalni boshi mana shundan boshlandi sizni xabaringiz bormi shunaqa gap bo'lganmi yo' yo'q bunaqa narsa bo'lmagan yo'q bu qizni men nimasini ana shu gapinizga bitta yolg'onligini isbotlab qo'ymoqchiman qonun yo'l bilan qonuniy yo'l bilan isbotlab qo'ymoqchiman mana man yerda hujjatda turibdi bizni tumanni fuqarolik bo'yicha bu qiz aytdiki mebelim sindirib dedi hamma yo'g'ini chala quvda qilib yuborgan dedi keyin sudya aytki nunaqa qildinglar aka dedi uyatmasizlarmi dedi bitta ayol dedi e hurmatli de, sudya dedik tegganimiz yo'q mebeliga dediki aka dedi tegmasanglar kelmaydi dedi aka biz tegganimiz yo'q mana biz nima qilmayapmiz dedik endi hozir biz uydan chiqib ketganmiz oldin u yerda yani kelinga hamma yo'qni aytmaysiz kelin olayotib kelinim bizni uyimiz ijarada deb olmaysiz uni to'g'ri b oldi oldi bu yerda qilib olganmiz endi u odam boshqa odamga sotibdi endi to'ladik u odam ans hu bu qiz keyin orada ana shu nimada o'n oltinchi avgust kuni o'n oltinchi ikki ming yigirma birinchi minumchada keyin ayasi kelibdi ayasi kelib ayasi o'zi biz bilmay qolibmiz yetmish beshga kirgan dadam bolashi kelsa uni so'kishib keaa ikki yuz bo'lib ketibdi ho'p hozir <gazı> buni e, kirish istagidada keliningiz e, ukangiz bilan yashash istagida ukangiz yashashni istayaptimi ayoli bilan unda ishlasa işte, ham hozir uchtalab qo'ygan biz ha talog'ini ham berib bo'lgan nimaga farzandini borib ko'rmaydi alimentini beradi beradimi aliment aliment i̇şte, beradi sud puli beradi bu ukam yana bitta xotini bor unga ham aliment to'laydi kimni xotini bor a ukami ukangizni birinchi ayoli birinchi ayoli bor birinchi ayoldan farzandi bor unga ham borib Bir aliment beradi bu qiz farzandi bor alimentini beryapti kechirasiz nimaga bizani o'zbekistonda aynan o'zbeklarni orasida mana shunaqa katta muammo bor san xotining bilan ajrashyapsan hurmat qilgur bolam bilan emas nega boladan voz kechishimiz kerak Ana, uning uchun bolani ko'rish uchun nimaga bu bo'lmasam Nimaga e bu yo to'xtang to'xtang manniga to'xtang bu birinchi o'g'lini borib ko'rib keladi-yu. chunki uni onasi yaxshida uni onasi yaxshi qanday bu yerda bu janjal bu qiz sizga uyni yoqib yorganini aytmadimi sizga yo nima uchun 20 e, kunlik chaqaloqni 3 kunga tashlab ketgan 20 kunlik masada qirqim chiqib qirqim chiqib borgan edim oltinchi sentyabrda borganman mayli o'sha qirq kunlik chaqaloq bольnisaga qoldingizmi yo operatsiya bo'lib qoldizi uch kunliki qaynotam bor haydabyubor bola bizniki emas dedi menga qaynotam shu gapni aytdi bor ke bola meniki emas dedi bolamniki emas isbotlab kel dedi degandan keyin men dadamga shu gapni gapirib keldim dada dedim to'rt ming dollarde pul bermaganingizga dedim mana bolani ham tan olishmayapti dedi ata mana dedi boring dedim qayotadan u keyin dadam aytdi menga bor dedi bolani dedi tashlab dedi dediendi man shu hamma voqeani asoschisi bu turmush o'rtog'ingiz to'g'rimi sobiq turmush o'rtog'ingiz hoji akani o'zlari shu yerdalar studiyada o'tiribdilar lekin ko'rinishni istamayaptilar siz nima demoqchisiz bizga shu hamma ham nima uchun sizni hayotingizni dadangiz hal qilgan ho'p ho'p hamma gaplariga birma bir men javob qaytaraman birma bir birinchidan mana buni xola aytdi to'rt ming dollar so'rash uyat dedi to'rt ming dollar u narsani biz eshitmaganmiz ko'rmaganmiz bizga men bilan bu qiz turmush qurdi yashadi yashagandan keyin uyga ketadi keladi uyga telefon qilaman nima qilyapti deyman ota onamdan so'rayman uxlayapti deydi telefon qilaman yana bir ikki kundan keyin nima qilyapti deyman uxlayapti deydi keyin uyga kelaman shu ketgan bo'ladi uyga kimdan so'rab ketadimen turush o'rtog'i bo'lsam mendan homilador bo'lsa uyqusi kelgandurdi Toksikoz payti bo'ladi ayol kishi homiladorlik paytida har xil holat bo'ladi homilador ayol bo'lsa uni vujudida 9 oy ana homilador bo'lib faqat uxlagani uchun xlgan uchun uchun. roddomda aytildiki faqat uxlagani uchun dedi bola dedi bir joyda yotib ana shu ichagi dedi kallasiga o'ralib qopti dedi men dedim bu qiz bilan yashab dedim yana besh olti bola farzand ko'rish niyatim bor dedim operatsiya qildirmanglar dedim vrach aytdi dedim ikkitadan keyin tug'olmaydi ekan dedim desam onasi aytdiki mana xudo turibdi onasi aytdiki bolam bilan dedi qonida bola seniki dedi, dedi bir narsa bo'lsa dedi javob berasan dedi ol oibk tug'dir dedi bolani tug'di xullas shu bolani tashlab ketdi ayna janjal bo'ldimi bu qiz uyiga ketdi ota onasinikiga ota onasinii ketdi meni ishxonamga kelib yurdi yaxshi muomala qilib yurdik yashaymiz deb yurdik yashaymiz deb yurganimizdan keyin E, bu qiz meni bizni sudga berib aliment e, puliga berdi aliment alimenti puliga berdi keyin biz aytdiki aytdikki e, u deb dadasi bilan gaplashdim bir ikki dadasi bilan bir ikki gaplashsam dadasi aytdiki o'g'il bolamisan xotiningni eplayolmayapsan sen deb ana dedi keyin dedim men ijaraga olib chiqib ketib dedim yashamoqchiman dedim yashamoqchiman desam sen meni qizimni ijaraga olib chiqib ketib yashayolmaysan chunki u paytda nima bo'lboladi sudga mana shu alimentga berib sudni puliga bergandan keyin bizni uyni e, bo'ldirishga uyni kirgizib qo'yishga hamma yoqqa yozishni boshladi boshladi keyin men bilan gaplashib yurgan paytimdan keyin shuncha janjal bo'lgandan keyin gaplashmay e, qo'ydik gaplashmay qo'ydik keyin e, dadasi aytdiki talag'ini berib yubor dedi qizim sen bilan yashamaydi dedi bu gapni sizg dadangiz aytdimi yoki kelinni kelinni dadasi da... aytdi nima uchun farzandingizni ko'rmaysiz korumaysiz. men uyga kirgizib qo'yasan mib kirgizib qo'yganda ham hattoki mib kirgizib qo'yganda uyga o't qo'yib chiqib ketdi uyga o't qo'yib qo'yib chiqib ketib uchaskovoyga aytdiki bizga sakkiz yuz dollar bersin dedi uchastkavoy o'zi haqiqatdan ashanani tasdiqlagan 800 yuz dollar bersin tinch qo'yamiz degan domlani chaqirsak dedi viloyatda qozini chaqirsak dedi bo'pti chaqiringlar dedik agar yo'l bo'lsa yashayversin ijaraga chiqib yashayversin dedi. biz ham hozir boshqa joyda turibmiz lekin boshqa joyda turganimiz bilan bu qiz u shuncha g'alavadan keyin ota onam xizmatini qilib qilib narsasini qilolmaydida mahliyo qarangda eringiz siz bilan yashamayman deyapti yashaysizmi yo'qmi yashamayman javobini berib bo'lganman javobini berganma qo'ganman nima uchun siz bu uyga intilyapsiz majburlamoqchimisiz bo'pti yashamasa men tinch qo'ysin tinch qo'yib men ana shurga kirib yashashimga tek qo'ysin bo'pti uyda yashamayapti ekanku endi meni bolam kashada katta bo'ldi bitta kashani 150 mingdan oshiqqa olaman ana shunga pul sarfladi boshqa qildiment imkoniyatim bo'lmay qoldida aliment nechi pul olyapsiz aliment ik ikki yuz qirq ming aliment olaman 200 yuz ming ona ta'minoti olaman mi olama. bolangiz qancha, necha yoshda hozir bolam yaqinda ikkiga kiradi to'griti ishlm yo'q bolamma ishladim ishlasim shu bolam kichkina ekanda kasal bo'lib qoldi boshqa bo'ldi yana qayta qayta javob so'raverganimdan meni ishdan chiqarib yubordida keling hozir kuyov boladan ham so'raylik nima demoqchisiz o'zinglar ham bilib turibsizlar bu qizni muddaosi muddaosi oila uchun er uchun cho'lda kapa bo'lib kapa yasab yasab yashas bo'lish yashash uchun kapa yasab bo'lsa ham yashash niyati yo'q ana shu mulkdan o'ziga mulkini ajratib o'ziga mulkdan olmoqchi nimaga bu bitta bolani tug'dirib qo'yadi to'rt oy yashaydi uch oy yashaydi aybini bo'yniga qo'yib haydaydi lekin men men bitta bolali bo'lib tuqqunimga dor ota onamga mana onamni tug'ilgan kuniga kelishgan boshqalarga kelishgan nimaga bir marotaba qo'shnim topganda bularni qo'shnimga i qo'shni o'rtoq mani qizingni manaqa aybi bor ekan sen topgan eding deb bir marotaba meni aybimni aytmagan mana moa qog'ozda turibdi ko'rsanglar meni gapim gapiraveraman men o palonchi pistonchi deb mana bu gapni aytyaptiki bu qiz aytdi mebelimiz bu mebel uchun aytmayapman ma'lumot uchun aytyapman mebelimni qaynotam sindirib yubordi dedi men dedi qaynotam sindirib yuborgan dedi qiz qadaud aytdiki qaydan bildigiz qayntang sindirgan dedi menga dedi ovsinim aytdi dedi sudya to'rt marta borgan ekan yo'q ekanmiz keyin sudya borib o'zi sud anaao'zi ekspertiza ko'rish kerak ekan ekspertizaga pulim yo'q debdi degan ekan sudya o'zim borib ko'rsam maylimi dedi mana qarori turibdi sudni qarori bu qizni nimasi arizasini rad etgan mebellar hammasi o'z o'rnida turibdi degan yolg'on fikriga o'tamiz undan oldin bir savol bermoqchiman hozir sizlarni munosabatinglar qonuniy o'zini yechimini topgan ajrashganmisizlar yo'q javobini berganmiz a uz a sizga bitta savolim bor uzr birinchi turmushingizdan ajralgan ekansiz u yaxshi ekan nimaga ajraldingiz yo'q uni uni yaxshi ekan. eshitingman nima uchun birinchi turmushingiz bo'lmagan shu savolga javob bering Nega ajrashgansiz u ham Nega ajrashgansiz? ulaha ham uham x endi sabablariga ko'ra endi yo'q endichi qara, ikki marta oylanyapsiz bularbekan kimni aybi bu yerda ko'p sizni aybingiz ko'p siz o'tiribsiz ular gapirib o'tiribdi aralashishingiz kerak emas akasi. siz jon kuyib gapirishingiz kerak bolani o'ylang u oy yetim qolsa katta bo'lsa sizni betingizga qarab nima deydi o'sha bola ijarada yani, turar ekansizlar subsidiyaga harakat qilibdilar bu juda judayam zo'r narsa subsidiya mayli yli bo'lib qolardim javob qaytarsam maylimi arendaga to'lagandan ko'ra o'sha necha yuz dollarni o'zinizni uyigizga to'lagan yaxshiku nega отказ qildi o menga bergandan keyin chiqaolmay qoldim rossiyadaga borib rossiyaga to'rt yilda subsidiyaga yetarli uyni pulni topib keladigan rossiyada ishlayman men subsidiyani 20 yil o 60 kirgiimcha o'lganimdan keyin to'la o'lgunimcha to'lashni xohlashim yo'q agarda hech kim sizni majburlamaydi yo'q am o'n besh yilga nimaga olmadigiz deyaptida endi o'n foizlik kredit olganman uni uyi to'la bo'lib sotib bo'lib boshqa yana boshqa uy ham attalab almashtira nimaga olmagansiz deyapti sababini aytyapman yigirma yil to'lashni xohlamayman deyapman chunki chet elda ikki uch yil ishlab kelsam manga qarang bolangizni bir marta qo'linizga ko'targanmisiz ko'targanman yaxshi meni oldimga kelgan deyamanu meni oldimga ishxonamga ya kelgan yaxshi edi. qo'qqisdan alimentga berib sud puliga qancha bo'ldi ko'rganingiz O'rtamizni o'rtamizda sovuqchilik soldirib qancha bo'ldi ko'rganingiz? 1 yil bo'ldi 1 yil bo'ldi bolangiz. sog'inmayapsizmi ko'rgani borolmayapmiz halovatimiz yo'q u har hafta bizni yozib sudga beradi a bitta qo'shimcha qiling mayli, hamma o'zini shaxsiy fikrini aytyapti Men <laughs> psixologman demak yeah. hozir psixologik faktlarga asoslanib men bularga xarakteristika beraman birinchisi ahamiyat beringlar bular bola pozitsiyasida yashaydilar ya'ni o'zlari hali katta inson pozitsiyasiga yetib bormagansiz xafa bo'lmaygman shaxsiyatga o'tmoqchi emasman man psixolog sifatida sizga tavsiya beryaman birinchi fakt nimaga <laughs> sabablangans birinchi fakt eshiting birinchidan birinchidan bular mana shu yoqqa kelib o'tirmaganliklari bu bola pozitsiyasini bildiradi ya'ni siz ekranni orqasidan orqangizni o'girib o'tiribsiz oqilaman ya' o' mana bu birinchi birinchi birinchisi fakt men birinchifat birinchisibiich keyingisi haqiqatan men ayolingizni eshitdik bular faqatgina qaynotam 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 Xo'p, oilani siz qurgansiz to'g'rimi oilada bu erkak bilan ayolni o'rtasida quriladigan rishta hisoblanadi bu yerda qaynona ham qaynota ham faqatgina o'sha to'y qilib berishadi yoki boshqa bo'ladi ho'p bu ikkinchisi keyingisi oddiy er xotinni o'rtasidagi bu shunaqangi nima desa bo'ladi munosabat ya'ni ayolingizni kesiрво bo'lishini ham siz uyingizdagilar bilan muhokama qilyapsiz uzrku bolani erkak bilan ayol o'zaro kelishib qilinganmi nima uchun demak Kesirvaga o'zini ko'rsatmalari bo'ladi bu ayol uz yani <tüksiyem> <tüksiyem> ham o'z o'zidan kesirvaga bormagan doktor aytgani uchun shuni ham siz hal qilib olmayapsiz. Chunki har bir insonni o'zini haqiqati bo'ladi. Sizning haqiqatingiz bo'yicha mana shu ayol ya'ni keliningiz nohaqlar ularni haqiqatlari bo'yicha ham bular nohaqlar bularni o'zlarining haqiqatlari bor lekin biza tashqaridan kelgan sizlarni hech qachon ko'rmagan insonmiz hamma o'zini shaxsiy fikrini bildiryapti lekin men psixologik faktlar asoslanib hozirni o'zida analiz qilib siz uchun aytib beryapman bizani millatimizga shu xosmi bolasini bir yildan beri ko'rmaslik to'g'ri kelgan joyida millat deyapsiznega de o'zigizga to'g'irlayapsiz yo yo'q to'xtang to'g'iaga to'xtang kem... ammam yozadi nimaga meni yozvadi bilasizmi nimaga chunki ukangizlar erkakik pozitsiyasini uhla olmaganlar ayollar erkak kishi ushlab olishi kerak yo' q bo'pti ahula yozmaysiz ahula o'zini yozsa, men yozsan Yo'q, ho'p mana ko'lib chiqi mana ko'izi bo'ldi men farzandim ko'rganman qo'limga olganman qachon olgansiz bir yil oldimmi? oldinmi gapingiz. Ol, ol, aslida qo'lingga ol bolani iltimos jimlik saqlansin Siz aytishingiz kerak hozir shu yerda nimaga siz aytishingiz kerak mana olib keldilar qarang voy anu qizchani deb bo'ladi qarangdyaan bu bugaha yetib kelibdi bu qiyin masala bir ikkinchi mana orada yozuv chizuvlar bo'libdi boshqa bo'libdi juda ham o'rtaga sovu tushib ketdi. shuning uchun buni o'zinglar hal qilish kerak otani oldida farzandni ko'tarib olib kirdim otani oldida turdim-da, bilasizmi man shuncha paytgacha mahliyoni hozir urishayotgandim sizdan katta xato o'tgan deb lekin buni qarangki bu bolani men uzoqdan ko'rib shunaqangi bir asalligini ko'rib kim ekan bu bolacha desam bilsam bu sizni farzandingiz ekan nahotki bir mehr yo'q farzandga qarang yo' q men sizga nahotki begona bolani ko'rganda buni asalligini deb odam ko'taradi yoningizda turib mana hattoki qarayotganingiz yo'q ko'zingiz bilan qaradim mana oldimi qo'limni ha qaradingizmi hali bu qaragan yo' yo' kechirasizku bizni jamiyatimizda yetimlar sonini ko'paytirish uchun oila qurilmaydi jamiyatda ota har bitta farzandi uchun judayam to'g'ri aytishdi xafa bo'lmang ayol kishini ovozini o'chiradigan ham ishini qildirtiradigan narsa ham erini o'zi erligi topish topishi tutishi og'ziga urib qo'ying aytganini qilib qo'ying keyin qilmasau kechirasiz kechirasiootaonasini gapi ota onasi sizga ota onasi agarda aqlli xushli odam bo'lganda men sizgi gapiri milliychilik deyapsiza gapni eshitingda mana bu bolani gapiryapsizlar to'g'rimi bolada aybdov deyapsizlar bu narsa bo'lishga biz shu ashadan kelib mana shu narsa televizor chiqib men ko'rinmasligimni sababi or tushunyapsizmi or qilaman gap nimadan or qilasiz qarang nimadan or qilyapsiz kechirasizmi ertaga vaqt o'tgandan so'ng qizingiz sizni farzandingiz ekanligidan oqilishdan ehtiyot bo'ling aynan bu bitta misolda ko'ryapmiz respublikamiz balki respublikamiz nafaqat yer sharida bo'ladigan holat afsuslar bo'lsinki yillar davomida ko'payib ketyapti bu narsa ming afsuslar bo'lsin deputatlik faoliyatimda haftada bo'lmasa bir <laughs> oyda bir marta bu narsaga to'qnashib kelyapman ming afsuslar bo'lsinki ma erzuz aka to'g'ri aytdilar oilada farzand turmush qurish o'zi bir ajoyib ish olloh taolo hammaga nasib qilmaydi erli xotinli bo'lishni ukamizga nasib qilibdi shu narsa lekin qo'lda ush olmayapti qayn akasi aytdi bu holatda hammani o'zini fikrini eshitgan holda bularda o'rtada mehr oqibat soib qolgan mayli to'rt ming dollar to'g'risida aytilgandir mayli aytilmagandir xudo biladi lekin o'rtada o'rtada bu yerda manfaatlar to'qnashuv mehr oqibat ikkinchi darajaga o'tib qolibdi bu gapdan ozi tushundim man shu narsani qiraman shu birovni guldek qizini oldingiz amani o'zbekcha o'zbekona lutf bilan nikoh o'qitib oldingiz qiz bola narsani juvonlikka oldingiz shu insondan farzand tug'dirdingizda hozir dabdurustdan o'rtaga qanaqadir mablag' aralashdimi ma, aralashmadimi hozir mana ukamiz hujjatlarni qilib va bu to'polon qiliborar manga to'polon emas oddiy holatda gaplashaylik degan joyiga kelmayapti lekin siz man singlimizni holatini tushunaman agar shu sizdan farzand orttirmaganda bunga misol uchun e, yordam bermasangiz ham misol uchun qanaqadir o'z gunoh bo'lardiku mana hozir farzandingiz bor tursunoy hozir farzandingizni olib chiqdi men shu farzandingizni ko'rib havosim keldi mani ham farzandlarim katta katta bolalar lekin sizni ko'zingizda hozir tursunoy olib chiqqanda ko'zingizda mehr ko'zini ko'rmadim man qo'ldan kelgancha hali nikohigiz hali bor ekan официальны ajratmaanekansiz yordam bering mayli yo'g'i xudo pashsho ukam hamma narsani bordi qadriga yeting bodriga bordi qadriga yeting hujjatlarni topshirganmiz ko'rib chiqishdi marhamat ularga so'z navbatini bersak bularni ko'rib turibmiz yarashtirish imkoniyati ham yo'q lekin zaksi bor to'g'ri aytasiz bular hozir aytishi bo'yicha o'zaro alohida bo'lib yashayapti lekin qonundan bular rasman er xotin hisoblanadi qonunchilik bo'yicha mahliyoxon ham hozir o'zini haq huquqlarini haligi aytolmagan gaplarini hech kim yarashtir olmagandan keyin albatta borgan shu sud orqali himoya o'zini himoyalanishini istab sudga murojaat qilyapti bular hozir qonunan rasman er xotin hisoblanadi uy joy qonunchiligi bo'yicha ham agar mulkdor mulkdor kim bo'lishidan qat'iy nazar mulkdor uyga kelin bo'lib tushirayotgan bo'lsa o'zini roziligini berdi agar o'sha paytda boshqacha rasm rusumda hujjatlashtirmagan bo'lsa boshqacha shartlar bo'lmagan bo'lsa boshqacha shartnomalar tuzilmagan bo'lsa demak u mulkdor u otasi bo'ladimi boshqa shaxs bo'ladimi o'sha kelinni shu uyga kiritishga rozilik bildirdi demak men uyimga bu shaxsni kiritishga roziman endi bunda yashash foydalanish huquqi bor u yerda endi sud nima qiladi uy joy qonunchiligi bo'yicha buni huquqini himoya qiladi chunki e, o'zi mulkdor rozilik bildirgan to'g'rimi e, o'sha paytda boshqacha shartnomada boshqacha mana shu chiслоda kelib shu cчислоoda ketasan degan rasman hujjat e, qilinmagan hech qanaqa e, kelishuv yo'q o'rtada endi bular sudga murojaat qiladi kıl, e, sudga murojaat qilgandan keyin mana sud qonunan e, o'zini qarorini beradi 32. ikkinchi uy joy kodeksini o'ttiz moddasida agar shu oilaviy munosabatlarni tugatgan taqdirda ham mulkdor roziligi bilan kiritilgan taqdirda bularda foydalanish huquqi bor bitta narsa bor bu dunyoda nigoh qachon tuziladi nigoh o'qiladi qachonki tepadan ollohni nigohi tushganda biz ana shu narsa oilaning muqaddas ekanligini yodimizdan chiqarib qo'yyapmiz va aynan nigoh nima uchun tuziladi bizni bu tabiatni oldida bajaradigan o'zimizni ishimiz bor vazifamiz jamiyatga yetuk komil insonni yetkazish <laughs> <laughs> ham sizlarni oranglarda bo'lgan narsani bilmaymiz lekin man bir narsani bilaman agar shu odam sizga aralashmasa siz yarashib ketasiz agar ana shu nikoh asosida tug'ilgan bolani siz xor qilar ekansiz hozir ayni damda ana shu bolani tuqqan onani siz xor qilar ekansiz siz hozir aynan kelgusida qarichilikda o'zingizni xorligingizni yetqizib yetiltirib bo'yiga yetkazyapsiz men bu qiz bilan yashamoqchi edim oila qurish niyatim bor edi ota onam yozib uyni bo'ldirish yozib haq hamma yoqqa yozib birga agarda ijarada yashab turganimizda birga rossiyaga boramiz deb aytganman mana xudo haqi o'zi ham eh bilai rossiyaga boramiz deganman rasiga borib birga ishlab subsidiyami elliktami o'ntami beshtami to'rttami besh xonalikmi uy bo'lsa olib yashaymiz deganman bo'ldi tavba qildim rasvo qilib bo'ldim hammyoni to'xtadim boshqa bunaqa qilmayman hammasi yaxshi bo'ladi manga ishoning imkon bering yashaysizmi yo'qmi mehrimdan qolib olgan bolangiz uchun nima qilib berishga tayyor xotinni qo'ydik bo'ldi xotin yo'q bolangizga ta'minoti uy joyi uni doimiy uni o'sha kerakli bo'ladigan narsalarni qilib bera olasizmi men rossiyada ishim bor <laughs> ishlab besh xonali uy ham olib bera olaman agar <laughs> alimentdan voz kechiber <laughs> yashamayman menga haqqim bo bolamni haqqisini olib beringlar <laughs> sizga ham achinmadim eringizga ham achinmadim yolg'iz <laughs> farzandingizga achindim ilohim tolai kulgan qiz bo'lsin ilohim lekin agar <laughs> siz mana shu qizni baxtli bo'lish uchun istasangiz ona sifatida endi hamma narsani unuting endi mana shu qizni tarbiyasi uchun kurashing o'zingiz tushunyapsizmi boshqa gap yo'q sizga bularni yarashtirib bo'lmaydi xulosa qilish o'zingizdan yana uchrashamiz